Selamun aleyküm hürmetli dostlar. Bana bugün 30. sentyabrga geldik. Mezon oyu kirganiga 10 gün buldu. 21. de kirgan. Sümbele oyu tügegen, mezon oyu kirgan. Bana öşe köp marotta maktadik, maktaşki ardıydı. Altmeteniski aport saltanadığına olmamız. Bana öşe 10 gün aldığında ogan videolarımızı ren kirgan yokudu. Mana o'sha nimada yozilgan qadimiy dehqonchilik sirida otabolarimiz necha yuz yil oldin yozgan kitoblarida mezon oyi o'sha sumbula oyi tugashini mezon oyi kirishi bilan birinchi 10 kunligida masalan kada deydi, bizda ashqovoq deydi, qovoq deydi, shularga mazza kiradi degan, olmalarga rang kiradi degan, qovun tarvuzlar, onorlar, uzumlar shu 10 kun mezon shamolini mezon shamoli tekkandan keyin shu mazza saqlaydi bahorgacha, hatto mart aprelgacha saqlasa bo'ladigan na qadar o'sha ota bobolarimiz texnika rivojlanmagan bilan o'sha aniqligi bilan yozgan. Mana hozir shunga to'g'ri keladi. Mana sabab ko'rib tursizlar, mana yaxshilab ko'rsating olmalarimizni chiroyliligini qarang. 10 kunda ichida kirgan ranglari mana. 10 kun oldin shularni ko'rsatganmiz, ranglari yo'q edi. Mana na qadar tabiatimizning qonun qoidalari aniqlik bilan yozib keltirilgan. Yana bir sizlarga davomi. Mana endi u olmamizni ko'rdingiz. Mana endi o'sha Moldaviyadan keltirilgan yangi eng qimmatbaho maqtovga loyiq olmamiz, Pinch Lady deyiladi. Mana shu ham 10 kun oldin ko'rganlaringizda oppoq edi. Mana hatto mana salqindagisi ham ko'rsating mana. Salqindagisiga rang kiryapti. Mana endi bu yana 10 kundan keyin bu qizaradi. Bu 5-chi o'tgan yili 5 yanvargacha turgan mevasi. Bu olma shunisi bilan ajoyibki, mo'jizaviyki, qorda ham turaveradi yanvar. O'sha 5 yanvarda qor yog'di, qor yog'sa ham turaveradi. Turgan sari qizarib ketadi. Bu bir ajoyib olma. Yana endi hozirgi mana bugun hozir yomg'ir yog'yapti, 30 sentyabr bo'lsa. Mana endi uzumlarimizdan bir yana bir nimalarni ko'rsatib. Mana endi o'sha Pink Lady degani pink degani, tushdi degani, lady degani, malika degani. Haqiqatda tushdi malika arziydi. Bu o'sha juda ham chiroyli tushdi rang bo'lib, uyg'unlashib ketadi, chiroyli bo'ladi mana. Pink lady, o'sha qarang, na qadar nomlarni chiroyli qilib qo'yilgan, o'sha Moldaviya olma pink lady. Tushdi malikasi, tushdi malika degani. Mana shu yana ko'rsatamiz keyingi videolarda holatini. Mana endi uzumlarimiz ustida qog'oz turibdi. Bizda oltarig'imizda qog'ozlab qo'ydik, varanka qildik deydi. Sababi mana hozir yomg'ir yog'yapti. Mana endi yomg'ir turibdi, mana yomg'ir bo'lsa, mana yomg'irda toza turaveradi. Yomg'ir bunga zarar keltirmaydi. Saqlaydi yomg'irdan, vidr buzilmaydi mana. Sifati buzilmaydi, mana chiroyli turaveradi. Mana. Mana endi uzumlarimiz ham shu 10 kundan beri shunaqangi mazza kirgan, mana sizlarni o'rnalarga yeb ko'ramiz. Juda ham shirin. Ishonaveringlar. Mana yana bugun yomg'ir yog'ayotgan turgan bo'lsa, mana endi qog'ozlanmagan. Mana endi qog'ozlanmagan damiski uzumimiz, mana yomg'ir turibdi. Lekin uzumimiz sog'lomligi uchun mana tanasi ko'chmay turibdi, zarar keltirmaydi. Agar shunda shu yomg'irlarda mana tanasida sho'r bilan chang bo'lsa, buni chiritib iritib yuboradi. Uzumim chirib ketdi deydi yomg'irdan keyin. Yo bo'lmasam qorayib ketdi deydi, yorilib ketdi deydi. Sababi shu uzumimizda kasallik bo'lsa, yorilib ketadi. Lekin o'sha kasallik yo'q, atrobotkalar yaxshi bo'lgan bo'lsa, mana turaveradi mana. Ko'kmek turaveradi mana. Mana endi orasida mana. Mana bitta mana. Chirigani bor ekan, nimaga o'tmagan mana. Mana bu chirigani alohida ko'rsating. O'rnida qurib qolgan. Sababi nimaga o'rnida tashqariga yonidagi yuqmagan kasalligi chirigi o'rnida mana mayizga o'xshab qolgan. Sababi avgust sentyabr oylarida oltin gugurtni kulga aralashtirib soch chachiladi. Shuni hisobiga yana Altasuper degan dorimiz bor. Shuni hisobiga shuni sochib qo'yiladi. Sentyabr bilan avgust oylarida oltin gugurt tupurkaladi yuqqa qilib. Shu oltin gugurtimiz ko'proq shu hali yorilgan uzumda o'rnida qatirib qo'yadi, qolganiga kasalli yuqmaydi. Uzumimiz chiroyli turaveradi.
Yana bir nima demoqchi edim, asosiy. Mana har yili o'sha iltimos dehqonlar yozib yuringlar. Mana bugun yomg'ir yog'yaptimi? Yana yilga shu yomg'ir bir hafta u tomonni, bu tomonni ta'sir qiladi. Mana endi shu yomg'ir yog'yap turgan bo'lsa, pedavallarga, tog'li rayonlarga qor tushadi. Shun bilan yana qishimiz yaqin kelganidan dalolat beradi. Bu o'sha shu kungacha yig'ishtiriladigan dehqonchiliklarni o'sha yig'ishtirishga harakat qilinadi. Bu degani ogohlantirish tabiatimiz. Yana bir narsaga e'tibor berasizlar. 2017-yili 6-oktyabr kuni biz o'sha tog'imizga, pervalimizga qor tushgan. Jizzax, Samarqand, biz Farg'onalarga yomg'ir yoqqan. 2018-yili 3-oktyabr kuni o'sha biz tog' vodiyimizda dovonga qor tushgan. Sababi shu kunlari dovondan o'tdim, o'sha ishlar bilan yurganda shu kunga to'g'ri kelib qoldim. 3 marta, 4 marta guvohi bo'ldimki, o'sha 6-oktyabr bilan 1-oktyabrda orasida shu ob-havo takrorlanar ekan. Bu demoqchimanki, sizlar o'sha dehqonlar har yilgi o'sha kitob tutlaringiz yaxshi bo'ladi. Mana bugun yanvar, yo fevral, yo mart, bugun qattiq shamol bo'ldi. Yo bo'lmasa bugun havo isib ketdi, yo bo'lmasa bugun qor yog'di deb yozib qo'ysalaringiz, eng asosiy dehqonchilik ishlarini mana 20 kun bor. 30-sentyabrga 10 kun qoldi. Buni yomg'ir yog'ishi mumkin deb shu dehqonchiliklarga kerakli narsani yo yig'ishtirib qo'yasiz, harakatingizni qilib, shunga qarab harakat qilasiz. Shu akademiy dehqonchilik sirida ham shu narsalar yozilib o'tilgan. Mana endi 2019-yili ham 5-oktyabr kuni o'sha tog'imizga sovuq havo bo'ldi, ozmas qor tushgan. O'sha vodiy dovonimizga. Shundan ko'rinib turibdiki, shu sumbula oyi tugashi bilan shu mezonga o'tishda shunaqa havolar, kutilmagan ob-havolar bo'ladi. Mana endi shu dehqonchiliklarimizda shunga qarab yig'ishtiriladi. Mana endi shu mana sog'lom uzumlar mana. Sog'lom uzumlar shu holatida. Ya'ni oyda noyabrda 7-sigacha 7 noyabrgacha turaveradi yo 1 noyabrgacha. Svejis holati saqlanadi, keyin bir buni o'sha omborxonalarga olib qo'yish mumkin. Yana o'sha noyabrdan 7 noyabrdan keyingi garantiya yo'q, muzlanadi, havo muzlaydi. Mana shu uzumlar turgan joyda tuman tushadi, muzlaydi, hech narsa yaroqsiz bo'lib qoladi. Mana yana sizlarga hozir endi mana endi yana sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammani dehqonchiligiga baraka. Mana hammani bog'ida shunday mevalar bo'lsin. Bu havolarimizdan unumli foydalanaylik, yaxshi qolinglar. Endi doim etmasdim, o'sha albatta buni ko'rgan odam lag bosishlariz kerak ekan. Shuni so'rab qolamiz, iltimos qilamiz. Kim ko'p lag bosa mukofotlari bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.